Yosh kitobxon ko'rik tanlovi kitobga oshno yigit-qizlarni kashf qilishda, ularni xalqqa tanitishda davom etmoqda. Barcha bosqichlarni muvaffaqiyatli bosib o'tgan kitobxon yoshlarga Spark avtomashinasi ham va'da qilingan. Va shu bilan birgalikda biz ham albatta barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz. Shu kunlarda aholi o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish maqsadida tashkil etilgan mazkur loyihaning hududiy bosqichlari o'tkazilmoqda, xususan poytaxt va buxorolik yosh kitobxonlar ham saralash bosqichida o'z bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. Tanlovning Toshkent shahar bosqichi Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasida bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar buyuk mutafakkir va adib, badiiy asarlar bilimdoni, erkin mavzu shartlari asosida o'zaro bellashdi. G'oliblikka bo'lgan intilish, hayajon keltirib chiqargan ko'z yoshlarga ham, jo'shqin nutqlarga ham sabab bo'ldi. Asosiysi hakamlar hay'ati a'zolari bolalarga dalda bo'lib, iliq munosabatlari bilan ularni qo'llab-quvvatlab turishdi. Eng hakamlarimizni qiynaydigan jihat bular bolalar bo'lgani uchun ularni ko'nglini cho'ktirmaslik eng qiyin jihat. Ularga dalda berish nafaqat hakamlardan balki ota-ona atrofdagilardan ham talab etiladi. Ular bu yerda hayajon bo'lishi mumkin. Hatto shunday ishtirokchilarimiz bo'ldiki, o'sha maxsus savol berish minbarida bo'yi hali endi kichkinaligidan bo'yi yetmaydigan bolalarimiz ham kuzatildi. Kimlargadir avval tanish chiqmagan asarlaridan, yozuvchi va shoirlardan savol tushdi. Asosiysi ular umumiy gaplar bilan javob berishdan cheklanib, vaqtni cho'zib o'tirishmadi. Adolat yuzasidan to'g'risini aytib qo'ya qolishdi. Tillari burro yigit-qizlar esa adiblar hayoti va ijodi, ularning asarlari borasidagi fikrlarini ravon va ifodali bayon qilishdi. O'zbek adabiyotining atoqli namoyandasi Zabardast vakillaridan biri G'afur G'ulom 1903 yil 10-mayda Toshkent shahrining Qo'rg'ontepa mahallasida hunarmand oilasida tarbiya topgan. Ota-onasi erta yetib qolgan yosh G'afur G'ulom uka va singillarni boqish maqsadida turli xil kasb hunarlarga qo'l uradi. Nihoyat yakuniy natijalar e'lon qilindi. 10-14 yosh toifasi bo'yicha 114-chi maktab o'quvchisi Asal Ravshanxonova, 15-19 yosh toifasi bo'yicha O'zbek tili va adabiyoti universiteti talabasi Maftuna Umarova, 20-30 yosh toifasi bo'yicha esa O'zbekiston milliy universiteti magistranti Doston Tojiyev birinchi o'rinni egallashdi. Endi ular tanlovning respublika bosqichiga tayyorgarlik ko'rishadi. Finalning mutlaq g'olibini esa doimgidek Spark kutadi. Azizaxon Ilyosxonova, Ismoil Rahmatov, Yoshlar. Buxoroda o'tkazilgan yosh kitobxon tanlovi bu yil ham qizg'in va munozaralarga boy bo'ldi. Tuman va shahar bosqichi g'oliblari o'qigan va o'qiganlarini hakamlar hay'ati oldida namoyish qildilar. Tanlovning Buxoro viloyat bosqichini kuzatyapmiz. 10-14 yosh toifasida ishtirokchilarda oldingi yilga nisbatan ancha o'sish bor. Badiiy asarlar bilimdoni shartida hattoki tanlovni respublika bosqichida ham 30-40%gina ishtirokchilarimiz topardi. Masalan, keltirilgan parchani topish uchun asarni o'qigan bo'lish kerak. Abu Ali ibn Sino o'z davrida Buxorodagi kutubxona jamiki dunyo mo'jizalarini o'zida mujassam etgani haqida bayon etgan edi. Tarix qaytarilishiga shubha yo'q. Bugun uning izdoshlari ma'naviyat bulog'idan bahra olib, ajdodlarga munosib voris bo'lishga intilishmoqda. Ana shunday yoshlarimizdan biri Muxlisa Nasimova 3 ta shartda ham munosib ishtirok etdi va respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Bu yilgi nizomga ancha o'zgarishlar kiritilgan, shunga qaramasdan kuchli tayyorlandim va o'zim kutgan va o'zim xohlagan natijaga erishdim. Respublika bosqichiga ham yana qattiq tayyorlanib, Xudo xohlasa, Sparkni Buxoroga olib kelish niyatim bor. Tanlovda Buxoro viloyati sha'nini himoya qiluvchi kitobxonlarimizga omad tilaymiz. Nafisa Xolmo'minova, Hayot Quliyev, Buxoro yoshlar.